Assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida har doimgidek o'zimizning xonadondan sotilgan molimizni ko'rsatishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga hop shanba 2026-yil 21-fevral. Bu molimizni kecha kuni sotuvga qo'ygandik akalar 20-fevralda. 6 ariqqa, Qo'qon 6 ariqqa aka-ukalar sotildi bu molimiz. 23.300 ga 8 oydan o'tgan bo'g'oz. Bo'yi 1.23. Mana idish to'ldirishni boshlagan o'zi. Va xolasa 20-25 kunda tug'adi. Mana shu molimizni 23.300 ga 6 ariqqa sotdik akalar. Kimga shunaqangi sifatli bo'g'oz mollar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 95 li 059 33 36 ga Shofyor akamiz har doimgidek xizmatdalar. Qo'l ko'tarib qo'ying. Mana Shofyor akamiz keldilar, aka-ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.